Zapalli number 1 bo'pti mana. Mana Savon ko'chasida Nabivmi? Bitta mana. Number 1 zapal. Bola mazasi qochib mana. Qo'llol. Bola ota-onasi men o'qishga ketdi o'g'lim deb qizim deb xursand. Lekin bu yerda mana qichig'i bor mana. Oyoqlarni ko'tarib olib, shu bola. Men tanazzulga uchra bo'ldi desak, bu qo'rqib ketadigan gap bu gap. Men qo'rqaman shu gapni gapirgan. Chunki yoshlarimiz ichida ham alhamdulillah g'ayratli, shijoatli, bilimli. Mana nafas olishi bolajonimizga qaranglar. Qattiq nafasi. Mana apparaturalar tomog'iga nafas yetishiga. Mana tomog'iga apparatlarni mana shu shnankada. Yo'q bas, bor. Lekin yoshlar unutmanglar, oz biz shunaqalar. Oz biz. Agar shu ketishda tek qo'ysak, millat tanazzul degan orqaga qarab ketish degan. O'zi dunyo miqyosiga olsak, orqada qolib ketib qolyapmiz rivojlanishni. Nimaga loqayt odam ko'p ichimizda, loqayt. Ya'ni ishi yo'q ijtimo bilan. Farqi yo'q unga. Qorni to'ysa bo'ldi. Uyi bitsa bo'ldi, tomi yopilsa bo'ldi. Bugungi kuni o'tsa bo'ldi. Bu umuman insonga xos bo'lmagan sifat bu sifat. Siz meni o'ylamasangiz, men sizni o'ylamasam, qani islom? Qani musulmonchilik?